Pokiston Islom Respublikasida o'zimga zo'r sherik topdim. Xudoni o'zi yetkazdi. Assalomu alaykum, qalaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Zinsiz? O'zbek ekansiz, ey mashalloh, Xudo berdi. Tillariga rosa qiynalyapti o'zim. Maza qilib gaplashar ekanmiz, a? Tili yengillar. Aka, birga ketamiz hozir. Bular bitta charm zavodi bor. Korxonasi bor, shuni ko'rsat deganman manga. Mana bu delegatsiya bilanmiz. Mana shu tashkillagan mashinalarda bular yuradi. Sizda mototsiklingiz bor ekan, a? Mototsiklingizda birga ketaylik, aka. Menga shaharni ko'rsating. Haqiqiy mana shu xuddi shu mototsiklda ko'raman. Karachida ko'rsatamiz. Ha, bu shahar mana bu mashinalarda qiziq emasda. Aka, biz orqadan yuramiz. Yo'l yo'lakay aka bilan tanishib ketamiz. Gaplashib yuringlar. Ketdik. Endi haqiqiy garajini ko'ramiz mana shunda. Ketdik. Burilib oling. Qaytishda pikapni orqasida kelamiz. Охрана lar joyi ekan. Ketdik. O'yinchog'ingiz bormi sizni ham? Yuringlar. Yuring aka, ketdik. Стоп. Mashalloh, ana bismillah, xudo yetkazsin. Ketdik. Qanchadan beri bu yerdasiz? 3 yil. 3 yil. Ha, 3 yil. Ismingiz nima? Ismim Abdulbosit. Abdulbosit. Ha, Yoshingiz nechida? 22da. 22da. Oilangiz bilan shu yerda ekansiz-a? Ha, shunaqa oilaviy. Farzand ham bormi? Ha, bitta farzand bor. Mashalloh, zo'r aka. Местный bo'lib qolibsiz bular bilan bo'lmasam, ha? Ha, shunaqa. Shu yerlik bo'lib qolibsiz. Местный bo'lib qolgan. Va. Bular dod deyapti, bunga chiq, bunda nima qilasan mototsiklda? Ketdik, bosinglar. Mashalloh, astag'firullah, ehtiyot bo'ling. Ana bizni delegatsiya. Yavash, yavash, yavash. Aha! Qalaysizlar? Охрана lar bizni. Shunaqa vahima qilib komanda bo'lib yurish kerak ekan. Bunaqa qilib yursa ham bo'lar ekan, ha? Men demoqchimanki, o'zbek akamiz bilan tinchmi bemalol yursak bo'laveradimi desam, ha deb endi bizga mana shu muhit kerak-da. Va avtobuslarni qarang mana. E, mashalloh, rosa archa bayram qiladi. Bu mototsikl nechi pul turadi aka? Bunisi 50 ming so'm bo'ladi, qirg'iz puliga. Qancha qoladi? 100 dollar bo'ladimi? Yo'q, 300 dollar bo'lib qolsa. 300? Ha. Mana shu, ha? Yili nechi buni? 25. 25 yangi ekanda, bosing ket. Mototsikllarga боковой qilmas ekan a bular, a? Bizda боковой lar bo'ladi. Kaskaga indamaydimi? Hozir endi oktyabrdan boshlab shtraf berib qo'ygan. Ha, endi boshlandi, ha? Shofyor uchun. Ha, shofyor uchun. Keyin yashil kaska minganlar taksi ekan, a? Ha, kuryer, taksilar. Motorolda taksi degani ekan. O, to'polon qilishini qarang, охрана. Охрана miz orqasiga turib oling. Ha. Bosh deyapti. Hey! Охрана lar shunaqa qilib qo'lini chiqarsa bo'ldi ekan, hamma yoq to'xtar ekan bular. Ha, shunaqa. Bu yerda probka asrdan keyin boshlanadi. Asrdan keyin bular nima qilyapti bu eski kiyimlarni? Sotar ekan, ha. Qoch, qoch deyapti. O, vahima qilishini qarang. Second hand yaxshi keladi bu Karachiga. Nimalar? Second hand kiyimlar yaxshi Ha. Madaniyati, bozorlar. Mana Zaks. To'rg'izani och deyapti. Ketdik, ha, ketdik mana. Ketdik, yuring. Mashalloh. O'yinchog'ini qarang buni. Hammasini o'yinchog'i bor ekan. Akada ham bor ekan. Bormi? Qalaysiz? Salom. Assalomu alaykum. Alaykum. Hammani o'yinchog'i bor ekan. Vah. 150 deb qo'yadi Ford. Salom og'a. Assalomu alaykum. Maza qildik. Aka, sizga rahmat. Haqiqiy Pokistonni ko'rdik mana.